Vazirlar Mahkamasining shu yil 25-yanvardagi alohida ta'lim ehtiyojlari bo'lgan bolalarning ta'lim olishlarini tashkil etish va ularni reabilitatsiya qilish tizimlarini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga ko'ra alohida ta'lim ehtiyojlari bo'lgan bolalarga ixtisoslashtirilgan maktabgacha ta'lim tashkilotlari, maktab, maktab-internatlarda qisqa muddatli ta'lim va tarbiya berishga mo'ljallangan g'amxo'rlik guruhlari tashkil etilmoqda. Buxoroda ham ilk g'amxo'rlik guruhi tashkil etildi. Oilasida nogironligi bo'lgan bolalar tarbiyalanayotganda odatda ota-onalar ularni ko'zdan panaroqda tutishga yoxud o'zlarini ham odamlardan olib qochishga urinishadi. Natijada ham bola ham onalar jamiyatdan uzilib qolishadi. G'amxo'rlik guruhlari avvalo shunday farzandi bor onalarga hayotda o'z o'rinlarini topishga sharoit yaratishni maqsad qiladi. Romitan tumani va Buxoro shahridagi alohida ta'lim ehtiyojlari bo'lgan bolalar uchun ixtisoslashtirilgan maktab-internatlarda ham qisqa muddatli g'amxo'rlik guruhi faoliyati ana shu maqsadda yo'lga qo'yildi. Prezidentimizning g'amxo'rliklari ostida qilingan mana bunaqa sharoitlar bizga o'xshagan onalarni juda quvontirdi. Bolalarimizni jamiyatda o'z o'rinlarini topishlari uchun, onalar o'zlarini jamiyatda o'rinlarini topishlari uchun bu imkoniyat biz uchun juda katta. Bolalarimizni bu yerga keltirib qo'yib, ishonch bilan bemalol o'zimiz qiziqqan mashg'ulotimiz bilan yoki jamiyatda bir o'zimizni o'rnimizni topishimiz uchun kasb-hunar bilan shug'ullanishimiz mumkin. Uydan yumush bilan chiqqanimizda shoshib qaytardim uyga. Bolam qorovsiz qolib ketdi, o'zi qolib ketdi deb. Endi nasib bo'lsa bu imkoniyatdan foydalanib, institutga topshirib, jamiyatda o'z o'rnimni topib, oliy ma'lumotli bo'lishga, jamiyatga, O'zbekistonga hissamizni qo'shib nasib bo'lsa yana ham yetuk kadr berishga harakat qilamiz. Qisqa muddatli guruhlarda bolalar bilan psixolog, logoped, nevropatolog kabi tor doira mutaxassislari ham mashg'ulotlar olib borishadi. Ular uchun nutq va aqliy qobiliyatni rivojlantiruvchi darslar o'tiladi. Hozir 7 nafar bolalarni biz guruhga jalb qildik va ana shu guruhga barcha zamonaviy talablarga asosan javoblar 100% agentlik tomonidan yetkazildi. Malakali tarbiyachilar bilan ta'minlandi, tarbiyachi yordami ta'minlandi va barcha sharoitlar egalandi. Bundan maqsad ana shu bolasi bilan umrini o'tkazayotgan ayollar bolasi kelib topshiradi va o'zi esa ishlash imkoniyatiga ega bo'ladi, o'qishga imkoniyatiga ega bo'ladi, jamiyatga faollashishiga ularni katta ijobiy o'zgarishlar beradi. Sohada ishchilik bilan olib borilayotgan islohotlar shunchaki islohot uchun emas, balki ayni inson manfaatlarini himoyalash va qadrini yuksaltirish uchun xizmat qilayotgani bilan ahamiyatlidir. G'amxo'rlik guruhlariga jalb qilingan bolalarning atrof muhitga moslashishi, qiziqishining ortishi kutilmoqda.